Boy aka, Guliston uchastkasiga kelganman. Mana shu orqada ko'rib turgan uylaringda umumiy maydoni 20 sotik, 20 sotikdan 6 sotiga alohida sotilyapti. Eniga 20 metr, uzunasiga 30 metr. Shunda 6 sotik bo'lyapti. Mana shu uyimizda yon boshida bo'ladi. Mana shu yerdan 1 metr tashab, alohida kadastr hujjat qilib beraman deyapti. Hozirgi momentda bu joyda kadastr hujjati yo'q. Umumiyga bor. O'sha 20 sotikka umumiyga bor. O'shani 6 sotigini ajratib beraman. Keyinchalik kadastr qilib beraman deyapti yoki deyapti, sirazi qilib beraman deyapti. Boy aka, ertaga bu uyni olib bo'lganingizdan keyin xohlasangiz borku 6 sotikka, 3 sotikka ikkita hujjat qilib olingda. Ko'tarib bittasini sotib oling, bittasini o'zingiz yashang. Xohlasangiz 6 sotikka bitta uy ko'tarib oling boy aka. Ertaga nevara, chevara, bolalaringiz, farzandlaringiz mana shu yerda maktab bor, bog'chasi bor o'zini. Mana Yangi bozor orqa tomoni do'mlar qurilyapti. Ko'ryapsizmi boy aka? Короче, infrastruktura zo'r. Gaz, svet, suvdan umuman hech qanaqa muammosi yo'q deyapti egasi. Короче, egasi bor-ku, o'zi ham bor-ku, mujik odam. Короче, umuman muammo qilmaydi xullas. Ishonavering boy aka. Ikkita yo'l bormi aka? Ikkita yo'l bor. Mana bu yoqda mostdan kirib kelish, Guliston uchastkasidan shunday kirib kelishdi mostdan, mana bu yoqda ham yo'l bor. Shunda siz bor-ku, boy aka. Bu tomondan bitta darvoza, bu yoqdan bitta darvozaga ikkita darvoza qilib ochasiz bo'ladi. Xohlasangiz bitta darvoza qilingda 6 sotik bu yoqdan, bu tomondan yana bitta qilib ochasiz bo'ladi. Xullas, boy akalar o'zlarining egasi bilan kelishib gaplashib olasalar, kadastr hujjat muammosini qanday qilib hal qilib beriladi, ertaga bino ko'tarsalaring egasi qilib beradi, uni o'zlarining egasi bilan короче kelishib olasizlar. Pastda egasi raqamini qoldirib qo'yaman, egasiga telefon qilasiz, o'zingiz gaplashib olaverasiz. Boy aka, uchastkamiz narxiga keladigan bo'lsak 25500 dollar egalar so'rayapti. Albatta sunnatga o'tib beraman deyapti, egasi o'zlarining hangama qoldirasizlar.